Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Har doimgidek Toshkent, Qo'yliq, Vodiy Pitagidan navbatdagi reysimiz bo'lib o'tyapti. Avtobuslar O'zbekiston nomerida, davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslar. Adresimiz har doimgidek Toshkent, Qo'yliq, Vodiy Pitagi. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz, bemalol kelib ketishinglar mumkin. Reyslarimiz haftada 4 marta bo'ladi: dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari. Telefonlarimiz 94 lik 3 0 74 01, 98 lik 3 0 74 01, 90 lik 274 01. Bemalol kelib ketishinglar mumkin. Российский nomerlarimiz +7 981 3 0 74 01, +7 982 3 0 74 01. 127, moshinangizni oling ichkariga, Nexia 3, 693 olib qo'ying. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari reyslar bo'lib o'tadi. 693 qo'ymang, aka, moshinangizni. Moskvadagi adresimiz metro Kotelnikigacha прямой boradi. Bemalol kelib ketishlar mumkin. Avtobus ko'rib turibsizlar, yangi, davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslar. Mana, passajirlarimiz yo'lga chiqishdi. Qo'yliq, Vodiy Pitagidan Uz Avtotrans.